Birinchi xonaga kiryapmiz, musiqa tinglash xonasi ekan. Bu yerda talabalarimiz hozir. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bolalar qalaysizlar? Yaxshi. Yaxshimi? Ha. Yaxshimi? Ha. Zo'ra, yaxshi. O'quvchilarimiz qiynamayaptimi sizni? Yo'q. Bular san'atkor, to'g'rimi? Dars ham juda ham qiziqarli o'tsa kerak, to'g'rimi? Bo'lajak san'atkorlarimizda hammani o'zini qiziqqan qo'shiqchisi bor. O'zingiz kimni qo'shig'ingizni tinglaysiz? Sizcha assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sherali Jo'rayev, Yulduz Usmonova. Bitta sizga ovoz berishingiz kerak. Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonovaga. Mening yarim maskanlarga ketdi, ketdi. Yarim ko'rmaydi deb qiram etdi, etdi. Qulog'imga g'ibatlar yetdi, yetdi. Men baribir seni kutaman. Masalan, nima chalasizlar? Ударник. Ударник? Gaboy. Klarnet. Klarnet? Ударник. Tuba. Mashg'ulotlar paytida kimni qo'shig'ini tinglaysizlar ko'proq? Bojalari. Mashg'ulot. Sardor Rahimov. Sardor Rahimov. Ulug'bek Rahmatullayev. Shahzoda. Bojalari qaysi qo'shig'i? Bahor kelib, jiyrak gullaganda. Asalari o'nadigan gullarga. Sevgi xumor, salom sevishganlarga. Ishlaqali, privet jamonalarga. Hayotining ma'nosi yo'q inson qancha davlatimsiz hatto xasta holingizcha duo qiling duoingiz kerak menga baxsh etingiz hayot va pok yurak menga bo'lmasam biz yana hozir keyingi sinfga kiramiz sizlarga omad yaxshi o'qinglar xo'p Assalomu alaykum. Qalaysizlar, bolachalar, yaxshimisizlar? Kutumidilar yaqin kelishini? O'quvchilarimiz kimni qo'shig'ini eshitishyapti va sizga taklif qilishyapti? Ustoz, mana shuni qo'shig'ini eshitib ko'ring deb. Menga eng yoqadigani o'zimizda o'qib, bizning maktabimizda o'qib, hozir juda ham elimizdagi taniqli bo'lgan Alisher Fayzni juda ham yaxshi ko'raman. Bu yerda o'qiganlar qanaqa edilar Alisher Fayz bilan? Muxlislarimizga ham qiziq. Juda ham aqlli, odobli hammaga namuna bo'ladigan bola edilar. Ha, qo'shiqlarini bilasizmi? Alisher Fayz. Keling, mana hozir Alisher Fayz ko'rib turibdilar. Kuydirma jonim, hay hay. O'ldirma jonim, hay hay. Nosingdan, ovozingdan, vay vay. Duch kelganda so'z aytmay, sho'xlik qilib gap otmay, axir ketolmayman indamay. Siz kimga ovoz berasiz? Shohruxxon. Shohruxxon? Jasur Umir. Qaysi qo'shig'i Jasur Umir? Avazga. Avaz. Qanaqa edi u avaz? Shohruxxon. Shohruxxon. Ummonga. Ummon. Shohruxxon. Shohruxxon qaysi qo'shig'i? Aylanadi yulduzlar, aylanadi zamonlar. Hamroh osmonlar, sog'inchim senga yo'llar. Aylanadi yulduzlar, aylanadi zamonlar. Menga hamroh osmonlar, sog'inchim senga yo'llar. Shahzoda. Shahzoda? Zohirshoh Jo'rayev. U, Zohirshoh Jo'rayev qaysi qo'shig'i? Yor qalbiga yo'l istab, g'unchalagan gul istab, bir mehribon qo'l istab, yaxshi ko'rib qoldimda. Da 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 yaxshi ko'rib qoldimda. Da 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 degan nima nima degani? Da da. Ha, da da deyaptimi yoki ruschalab da da deb tasdiqlayaptimi? Da da. Ha, da da deyapti. Yaxshi. Kimga? Shahzoda. Shahzoda. Mayda mayda maydalab yog'a yomg'ir. Ko'zlarimni sepalab yog'a yomg'ir. Rahmat. Siz kimga ovoz berasiz? Shahzoda. Shahzoda. Gulshanam. Mamazoitovaga ovoz berasizmi? Voy, qaysi qo'shiqlariga? Keldingiz, xush keldingiz, Nuruzi, yo xush keldingiz. Izlaringizga aya to'ldi, yo xush keldingiz. Keldingiz, xush keldingiz, Nuruzi, yo xush keldingiz.
Yıldız İsmail. Koşularını bilesin mi? İtamim. Şahrukhan. Ozod Bey. Viyom Arakan. Viyom Arakan. Sardar Rahimkhan. Sardar Rahimkhan. Sardar Rahimkhan'ın koşuğunu bilesin mi? Kanıt değiştirdi Sardar Rahimkhan'dan. Dünyalar ganimet. Sen menge bir amat. Kanide sen ya bulsam ta abad. Sevmiş olsan hemen. Çeyine bir kız yasa okul büyüğü var mı parçasın? Başka kalmayayım ki. Bu otya vaktiler için seni açar ve seni zıhar. Bana bu. Kılmayayım ki. Geçeyine bir kız yasa okul büyüğü var mı yüreğim parçasın? Kılmayayım ki. Onda korgan azalarca bugün o zaman kora vul. O zaman hukumdur. Kılmayayım ki. Meşhur bir yoldaş. Kayısı koşuğa. O ne? Hani? Mehribanım onam. Meyazanım onam. Beğubarım anam, ana canım anam. Mihribanım anam, beğazarım anam. Beğubarım anam, ana canım anam. Cahangir Atacanov ki? Şahrukhan. Cahangir Atacanov kaysa koşuklar? Arslan koşuklar. Kana? Men Arslan, men Arslan, men. Sen şer bolsan arslan men, eğer de sen yer bolsan, meyun da hak zar men. Men arslan man arslan man, sen şer bolsan arslan man, eğer de sen yer bolsan, bilmem ondan hoşlan man. Ne meden ders verirsiniz? Talebelerimiz gel. Tarıktan. Tarıksız. Gelecek yok. Gelecek yok. Okuyucularımız yaxşı oku yaptı mı? Yaxşı okuydu. Tarıkı klipler hem kılış yaptı doğru mu? Kaysı konandamızın da tarıkı klipleri sizge yoktu. Masana hazır Ozoddan zarbi kepti ki yaxshi klip chiqqan. Kim yurtidan yovni qursa, endir man osha. Kim yurtiga sodiq bo'lsa, endir man osha. Kuydirma jonim hay hay, yuz burma jonim hay hay. Nozingdan navozingdan bay bay. Ey rahmat, sog' bo'ling. Ay, oyimga so'z aytsam bo'ladimi? Ha, onajoningizga mana ayting. Assalomu alaykum oyi, assalomu alaykum dada. Sizlarni yaxshi ko'raman. Vaqtingiz sog' bo'linglar. Yaxshi o'qiyapman. Imtihonlarni yaxshi topshirib keldim, safrijadan 5 oldim. Voh, ana. Muah, voy. Hozirda Jahongir Otajonov. Qaysi qo'shiqlarini? Arslon. Ismingiz nima? Sardor. Sardor nima chalasiz? Fortepiano. Yaxshi, kimga ovoz berasiz Sardor? Shohruxxon. Qo'shig'ini bilasizmi? Kim aytib bera oladi Shohruxxon qo'shig'ini? Sariz otim go'zal malaka. Ozimga oppoq tilagim. Go'zal malaka. Oppoq tilagim. Ozing kerak. Hozir musiqadan dars o'tyapsizlar-a? Ha? Ashuni eshitib, o'zingizlarni yanada ustingizlarda ishlayapsizlar, to'g'rimi? Ha. Siz kimga ovoz berasiz? Bemara qanday? Qo'shig'ini bilasizmi? Ha. Qani? Menga bitta mashina kerak, qo'shnilarga maqtanishim kerak. Hammasida Captiva, Captiva mashina bor, papa. Shahzodaga, Shahruxxonga. Siz? Ozodbek Nazarbekov. Qaysi qo'shig'iga? Madomatki, yaratganga yor vare, deyolmasman. Mug'ajonim, aytiver. Siz? Man Farhod Saidovga. Qaysi qo'shig'iga? Kik. Qoshlarimizni kamon, ko'zlarimizlar qurbon. Yetolmay dilda armon, qizmi bu kikmi bu? Men Jahongir Otajonovga. Sizni oldin ko'rsatuvda ham ko'chada ko'rib qoluvdik-a. Yana endi Jahongir Otajonovga. Bo'pti, qaysi qo'shiqlarga? Men boyvachchaman, men sultonman. Hadi bir onaga g'ani bog'lonman. Men Farhod Saidovga. Qaysi qo'shig'iga? Kuta-kuta. Qanaqa edi? Kuta-kuta kunlar, yuta-yuta onlar. Seni-seni sevib yurak yig'lar. Kuta-kuta kunlar. Yuta yuta kollar, seni seni sevip yürek yığlar zor zor. Farhod Saidov oğlu musunuz? Ha. Haa, adresle gavaz verdiniz ha? Rayhan. Kaysi koşuğa? Bugün hammacam, boliyle hatırcam. Ama biladım. Terk etme ge hiçam, asan namanda pozitif. Bugün hammacam, boliyle hatırcam.
Худук, три колодца, защити, защити нас от солнца. Уч-худук, три колодца, защити, защити нас от солнца. Шошы фурсат отмастан, күн ахырге етмастан, халы кыяш батмастан. Kel bugün konuşarmız. Ey rahmet. Şahzoda. Ahror Usmonov kızlarımızız. Yo'g'i, adezani qo'shig'idan aytib berasizmi? Yiqilsam tutguchi qo'limdan, yaxshilar yaxshilar uchradi yo'limdan. İki kız kör bolsa bolsın ey. Kalp gözün kör bolmasın. Если ты меня не любишь, то я тоже нет. Если ты меня не любишь, то я тоже нет. Если ты меня забудешь, то и я в ответ. А Шуляна, как бы узумзе боже. Кавер, ав курсату, башланды. Мен Алишер Рузахман, бу мазахов. Кетти, башладик. Окутала меня, окутала ты, будто мой сон. Марихуана, небо в алмазах, лето летала. Ты моя бэби, дочка на вал. Это дури-дури марана, мана была. Думаю, летала, топлые края, лето, море, песок. Нет, типа мала, танцуй, танцуй, потолок салат. Дури-дури марана, мана была. Думаю, летала, теплые края, лето, море, песок. Но мне тебя мало, танцую, полруки, потолок салат. Ko'zlari xumoram kel yonimga kela qol izlari oppoqim kelib bir umrga qol. Xo'sh kimga? Ulug'bek Rahmatullayevga. Siz Jasur Umirov. Jahongir Otajonov. Bo'ldi bo'ldi. Sardor Rahimqo. Umonga. Tanaffus vaqtida biz tasvirga olyapmiz. An'anaviy ijrochilik bo'lim ekan. Hozir kiramiz. Hozirgi estrada qo'shiqchilarimizning ichida juda haligi qo'shtirnoq ichidagi yulduzlarimiz ko'payib ketib qoldi. Birinchi bizni o'zbek estrada san'atimizga asos solib ketgan Botir Zokirov. Botir Zokirov yo'lidan ketishsa agar bir ajoyib ish bo'lgan bo'lardi. Hamma gullarda anora. Hamma gullarda anora. Milliy estrada bo'yicha men o'zim hozir mazza qilib eshitadiganim Gulsanam Mamazoitova. Qo'shlarni hikoya qilib bera olasizmi? 18 ming olamda sarson bo'lgan oshiqlar, topmay mashuq jamolin, hayron bo'lgan oshiqlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat Shokat. Hozir doira mutaxassisligi bo'yicha Rajabov Kamron 8-sinf sınıf o'quvchisi bilan hozir mana dars jarayonida kirib keldinglar. Yaxshi. Kamron menimcha bilsa kerak bizni ko'rsatuvimizdan. Menga o'zbek milliy qo'shiqlarimiz yoqadi. Kimga ovoz bergan bo'lardingiz? Sardor Rahimxonga. Mana ustoz san'atkorlardan Nasiba Abdullayeva. Seni ko'rgim kelar, yoningda bo'lgim kelar. Men sening yuragingga aylanib qolgim kelar. Assalomu alaykum. Alaykum. Sizchi? Dinora Qadirjonova. Bugun shon soz ekan soz ustiga soz etganik endik yomonlarda majnun tu tiyozna bubamda sizlarcha Jahongir Otajonov. Jahongir Otajonov. Botir Qodirov. Jahongir Otajonov. Jahongir Otajonov. Otabek Muhammadzoh. Otabek Muhammadzoh qaysi qo'shiqlar? Jonim asir. Yo'q, ichingdagi noqlaringdan ey irmoq emas, dirilingan qaroqlaringdan. Jonim asir, zulfingdagi irmoqlaringdan. İlmak emez, dil ilingen karaklarından ey. Canım asir, zulfindeki ilmaklarından. İlmak emez, dil ilingen karmaklarından.
من جهانگیر آتاجانوف کی؟ شرال جلوی فکر. منم جهانگیر آتاجانوف کی میام. جهانگیر آتاجانوف. استاد، سیز اوزیس کیمیا باز بیارسیز. استراد یونالش بوی چی بوسه؟ من ازبکستان خلق ارسته. فاروق زاکیروف کی آواز بیرون بله. فاروق زاکیروف کی آواز بیرون بله. بیزه. من ازبکستان خلق ارسته آزاد بی نظر بیف کی آواز بله. السلام علیکم من جهانگیر آتاجانوف. کیم یرت دان یاونه قوس من درمانوشه. کیم یرت گه صادق بولس من درمانوشه. کیم خوشنی است یابسیز؟ آتابیک محمد زاهد. آتابیک محمد زاهد. سردار محمد علیف. سردار رحم خان. آزاد بی نظر بیک. کیم؟ آزاد بی نظر بیک. جهانگیر آتاجان. جهانگیر آتاجان. جهانگیر آتاجان تا ایش دامس بود. یالگان چیار یالگان لر تگر قشن. اگر ایش کن بوسیل بلسیل من اوزم ماو کن بار کامال دم رسالی بیشانه کوبرا ایش دام. کیم رو خوشگنا؟ باتر خدیر. چالب خوشگنا ایت بیرال اسما. آدم تنو چون راو کرمس چین اول آخدادت لب خلگین چین سالم بولی پالم قبالگین کیم گه آواز بیرست لسلا؟ شهزاده گه حدیت قربانو اگر آسیاخلیم ایتسم کل جان جمالت اگر آسی نیچه یلدن بیر که این نیچه لست؟ خوب یلدن آنه که برینچ امتخانده من اوزا سکریپکه ده چلوه تودم که آنه که پیانینه ده چلوه من چلوه سیزه خوشغله میشتن سیزه که نه؟ گلسنم نمازایی تو یوگه قیس خوشغله رنه؟ افسونگینم دیگه Özbek estrada yıldızlarımızdan kimni qo'shig'ingizga manzur kelyapti? Hozirgimi? Hozirgi. Sevara Nazarxon. Lekin aytib berdim-ey. Birgalikda hikoya qilib bersak-chi. Shodon kunim yo'q o'tgansen, nodon kunim yo'q o'tgansen. Yuzing bo'lsa yuzimga, senim dema onamni, o'g'limsan vatanim. Şoklar osmanlarga Degip durgan chinorim o'zingsan Kimga ovoz berasiz? Lara Fabian. Lara Fabian. Xo'p, qaysi qo'shig'i? Jutem. Jutem, seni sevaman. Yaxshi, qani? Jutem. Jutem. Comme un fou, comme un soldat, comme une stelle, besnermai. Shakira ga. Yaxshi, qaysi qo'shig'iga? Tiksin
seni teyen hükürsün ango. Gattin zinden seni tango. Falling a yawning a hands again. No fair, I've got to get away. Yeah! Seni ko'rgim kelar, yoningda bo'lgim kelar. Men sening yuragingga aylanib qolgim kelar. Mayda, mayda, mayda. Nazarim guli mayda. Mayda, mayda, mayda. Bunda gul bordu qayda. Juda ham Farrux Zokir, Botir Zokirlarni ashulasiga juda ham qiziqaman. Barnolar ichra, barnorano, gulmisan, gul yormisan. Kimni qo'shig'ini eshityapsiz mana shu kunlar ichida? Gulsan hamma masalan. Gulsan hamma masalan. Rahmat. Sizchi? Assalomu alaykum. Jahongir Otajon. Zo'r TV telekanalida sevgi istirobi. Tabi o'tirganmiz, ideya kelib qoldi, shunaqa fikr kelib qoldi. Hozir ideya kelib qoldi. Menimcha real hit ko'rsatuvi kelyapti deb mashinacha bordingda. Ha, shunaqa qara bo'ldi. Yaxshi, kimga ovoz berasiz? Men Shohruxxonga ovoz beraman. Shohruxxon. Shohruxxon. Ozod men Nazarbekov. Sabirjon Mo'minov. Ha, qoshiq hilolim. Nega aynan Sabirjon Mo'minov? Chunki ustozimda. Ustozingizmilar? Qani qoshiq hilolimdan eshitaylik. Voy bo'p. Qoshiq hilolim, bay bayna qomat qoshiq hilolim. Lolom yana mani qaddini xolim. Lolom yana mandig indi xolim. Voy voy akachan keksiga ursin. Voy voy akachan keksiga ursin. Sen xop degani yoningda tursin. Sen xop degani yoningdan ursin. Voy voy zoda voy. Do'xtar aka mashalloh. Oxirda jirqa jir qadaming bosay. Oxirda jirqa jir qadaming bo'lay. Turs turs yuragim ishqingda ursin. Turs turs yuragim ishqingda ursin. Mana reyting natijalarini aniqlab bo'ldik. 1 2 3 Hojalar, Mashhurbek Yo'ldoshev, Rayxona, Ahror Usmonov, Dilnura Qodirjonova, Sherali Jo'rayev, Sardor Mamadaliyev, Komoliddin Mirsaliyev, Hadisha Qurbonova, Murodjon Ahmedov, Sevara Nazarxon, Sobirjon Mo'minov, Zohirshoh Jo'rayev, Jaxhalib, Shakira, Lara Fabian, Igor Krit va Moli. Bular bittadan ovozga ega bo'ldilar. Otabek Muhammad Zohid, Botir Qodirov, Nasiba Abdullayeva, Botir Zokirov, Farrux Zokirov, Farhod Saidov, Viya Marakand, Jasur Umirov, ikkita ovoz. Ulug'bek Rahmatullayev, Alisher Fayz, Yulduz Usmonova, uchta ovoz. Gulsanam Mamazoitova va Ummon guruhi, to'rtta ovoz. Ozodbek Nazarbekov, oltita ovoz. Sardor Rahimxon, yettita ovoz. Shahzoda, sakkizta ovoz. Shohruxxon, to'qqizta ovoz. Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibi, Jahongir Otajonov, o'ntortta ovoz. O'rgatib qo'yma qoshing yorolda jonimni so'yma paydosan to'kilgan zamonda sen ishq so'zin bor etting zamonimda sen adashib gullading ansonimda sen sen meni o'zingga
Zor TV muhlisleri Riyaz Köşesi'nin yanı efirde. Bugün biz Oktrek Mahallesi dedik, neticemiz onu kılavansız gittik. Assalamu aleyküm. Bugün kimde kimde koşan dinle yapsan? Yatım, Emir Bı. Rahmat. Sizce? Hemen, Batır Kadir Bı, Cintir'in koşan dinle yapma. Hırgı yakı bey? Yok, bey. Malik, gittik. Şimdi Rahmet.